Buni qarang, qanaqa chiroyli. Udum jamoasi hech ham yangilik qilishdan to'xtamaydi. Bizni ko'rib kuzatib turgan hurmatli Udum kuzatuvchilari uyga kunlikka ishlatishga ham, mehmon keldi ketiga tutishga ham juda ajoyib madonamiz keldi. Ko'rishingiz mumkin. Kamerani olib keling. Qarang, bironta zari yo'q, ipdan to'qilgan, juda ham yaxshi mahsulot. Pat olmaydi, pitiq olmaydi, yo so'tralib qolmaydi. Chetdagi popuklarga e'tibor bering. Madonamizni gulini rangiga moslab tayyorlab berganmiz. Sizlarga ozgincha ma'lumot berib o'taman. Mana ko'rpachamiz, ko'rishingiz mumkin. Qovoqlari juda ham chiroyli holatda qovilgan. Endi telefonda aniqroq ko'rinmaydi, guli ko'pligi uchun, rangi to'qroqligi uchun. Mana brendimiz Udum, ko'rishingiz mumkin. Hamda bu ko'rpachamizning eng muhim tarafi eni to'liq 80 santimetr. Mana aka, mana bu astariga ham e'tibor bering. Korreksiya satinda eni 2,5 metrligini qo'yib tayyorlangan. Bu satinimizda suvga yuvganda rangi chiqib, o'zini holatini yo'qotmaydi. Albatta bu ko'rib turgan komplektingiz 6 ta 2,5 metrlik ko'rpacha, 6 ta yostiq tayyor holati 3 650 000 so'm. Albatta sizga ham mana shunaqa asl matoli ko'rpachalar kerak bo'lsa, Udumga murojaat qiling, Udumga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.